qanaqadir blok qo'yganman-da, IT mani kirmasdik-man. Bizga biznesni rivojlantirishga to'g'ri kelgan. Qanaqadir yangi protseslarni qo'llashimizga to'g'ri kelgan. Mobile app ilova yasaganmiz. Keyin o'sha narsaning ustida ishlashni boshlaganmiz. Texas shtatida bitta katta korporatsiya bilan partnership qilamiz. COVID bo'lgan taqdirda ham 15 mingdan ortiq odam qatnashgan. Hozir oxirgi 10 yil ichida IT bo'yicha juda ham rivojlanib kelayotgan davlat bu Xitoy deb bilaman. Sizlarga sharoit yaratib beramiz o'sishga. Bu narsada harakat bo'lish kerak o'zingizda. Bu narsada sizlarda o'zingizda motivatsiya bo'lish kerak, intilish bo'lish kerak. Faqatgina qog'ozbozlikdan chiqarib tashlashimiz kerak birinchi o'rinda. Bu narsaga ozgina tirishqoqchilik va o'zini ustida juda ham ko'p ishlash talab qilinadi. Lekin hozirgi kunda ko'p mana shu informatsiyalar ingliz tilida. Demak, amaliyot bo'lishi muhim. Amaliyot bo'lishi juda ham muhim. Assalomu alaykum, Xabar UZ kanalining qadrli kuzatuvchilari. Barchamizga ma'lumki, bugungi kunda dasturchilik insonlarning hayotini yanada yaxshilab, ularning og'irini yengil qilib kelmoqda. Aynan mana shu soha vakillari yaratgan texnikalar hamda turli xil ilovalar insoniyatga beminnat xizmat qilib kelmoqda. Bugungi mehmonimiz ham aynan mana shu sohada bir necha yillardan buyon faoliyat yuritib kelayotgan IT tadbirkor Farhod Furqatov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ayting-chi, faoliyatingizni nimadan boshlagansiz va IT-ga necha yoshda kirib kelgansiz? Bunga o'zi nima sabab bo'lgan? 2003-yilda Angliyaga o'qishga, oddiy til o'rganishga ketganman. Keyin yetti ko'proq vaqt qolib ketib, foundation kurslarini o'rganib, institutga harakat qilganman. O'shanda institutga hali IT sohasi unaqa rivojlanmagan edi, finans tanlanganman. O'sha yerda finansni bakalavrligini bitirib, keyinchalik o'sha o'zimiz soham bo'yicha Angliyadagi ikkinchi juda bitta katta korporatsiyadan bittasida project manager bo'lib, operatsionniy manager bo'lib ishlaganman. U yerda bir 6 yilcha ishlaganmiz. Keyinchalik bizani hayotimiz keyingi bosqichi bo'lib biz Amerikaga ko'chganmiz. Amerikada ham men 2011-yilda ko'chganimda bu narsa juda ham rivojlan IT sohasi juda ham rivojlanib kelishni boshlayotdi. Lekin men nimagadir o'zimga qanaqadir blok qo'yganman-da, IT meniki emas deganman. O'sha men ishlab yurgan finans bo'yicha, operatsionniy bo'yicha meni vujudda ham qiziqtirgan va men mana shu sohada ishimni davom ettirmoqchi bo'lganman. Keyin bitta kichkinaroq biznesga ishga kirganman. Men Silicon Valley'da bo'lsam ham, San Francisco'da bo'lsam ham, nimagadir IT sohasida IT sohasi bilan ish kerak emas deb o'ylaganman menga. Lekin shunaqa bo'lib kelganki, bizga biznesni rivojlantirishga to'g'ri kelgan. Qanaqadir yangi protseslarni qo'llashimizga to'g'ri kelgan. Shunda biz yangi IT ilovalarni qidirishni boshlaganmiz, yangi texnologik ilovalarni qidirishni boshlaganmiz. Nima sababdan biz qanaqa qilib hozirgi biznesimizni rivojlantirsak bo'ladi yoki ishchi kuchini kamaytirsak bo'ladi, qanaqa qilib ishchilar yaxshiroq ishlashi mumkin va ular xatoligi kamroq qo'yishi mumkin deganmiz. Chunki o'sha paytda biz transportni kompaniyada ishlaganmiz. O'sha paytda katta-katta kompaniyalar qana Uber, Lyft, ular endi chiqib kelish boshlagan. Ular juda ham kichkina kompaniya bo'lgan, chunki esimda ular ham bizga ham kelib hamkorlik talab qilishni boshlashgan. Ular endi masalan San Francisconi o'zida boshlashgan, aytaylu 10 ta 15 ta mashinadan boshlashgan ular ham ishlashi. Bizga ham keyin har xil research qilib, izlanishlar bilan har xil prilojeniyalarni o'rganishni boshlaganmiz. Men mashhur jarayonda faollik bilan qatnashganman, chunki xo'jayinim butun mas'uliyatni menga topshirib qo'ygandan keyin tushunib yetganmanki, hozirgi men biz qanaqadir sistemani biznesimizni yuritishga qo'ysak, bizani ishimiz ancha onsoroq bo'ladi, tezligi ham oshadi va uni nisbatan kachistasi ham ko'tariladi. Menga birinchi bergan osonligi, men bemalol uydan ham ishlatgan bo'lib qolganman. Chunki ofisga borish kerak emas, qog'ozbozlik qilish kerak emas, hamma narsani bitta kompyuterimiz, laptopimizni ochib ishlashga to'g'ri kelib qolgan. Bu ancha menga ishimni osonlashtirgan va men boshqa narsalarga bilan shug'ullanadigan bo'lganman. 2016-yilda biz San Franciscodan Austinga ko'chganmiz, Texasda. O'sha yerda menda juda ham Austin hozirgi kunda ikkinchi o'rinda turadi. Katta Amerikada rivojlanib kelayotgan IT sohasidagi shahar bo'yicha Silicon Valley'dan keyin ikkinchi o'rinda. Men kichkina startup world'ga, dunyosiga kirib qolganman. Har xil odamlar bilan uchrashishni boshlaganda, keyin meni bu qanaqa qilib men o'zimni ustimda ishlab IT ga
ko'proq kirishi. Men hozir ishlatayotgan ilovalar emas, qanaqa qilib men o'sha ilovalarni o'zim yasasam bo'ladi yoki qanaqa qilib biz mana shu narsalarni yaratsa bo'ladi deb qiziqishim ko'tarilgan o'sha narsaga. Keyin har xil researchlardan keyin o'zimga onsoro yo'lini qanaqa meni miyamga qaysi soha imenni IT'ga kirishga yordam beradi tezroq tushunishimga finansga qaragandan keyin men statistikalarni ko'p yaxshi ko'rardim. Imenni data science'ga qiziqishim bo'lgan va data science bo'yicha kirib kelganman. Data analitika bo'yicha esimda birinchi bootcamp birinchi anaqa sinfga darsga men Python'ni o'rgatishni boshlaganda 2 soat o'tirgandan keyin chiqib kelganmanda miyam yorilib ketdi degan, lekin hech nima tushunmaganman. Hech nima tushunmaganman, o'ylaganman bu narsa menga emasmi debdi. Chunki menga emasmi, chunki shunga ham qiynalganman, o'ylaganman bu qiyin narsa deb. Lekin baribir o'zimni yana bitta darsga borishga majburlaganman. Keyin o'sha 10-talik, 10 kunlik darsni ham olganmanda o'zimni majburlaganman. Qani kirishing kerak, baribir dunyo mana shu jurnalist bilan ketyapti. Hamma yengilliklar hozirgi kunda IT sohasida yaratilyapti degandan keyin o'zimni majburlab harakat qilganman o'rganishni. O'sha 4-5 darsdan keyin bunda menga nafaqat uje tushunib yetishni boshlaganman, qiziqishim ko'tarilishni boshlagan. Qanaqadir bariyeradan o'tgandan keyin. Shundan keyin o'sha sekin-sekin Pythonni o'rganganmiz. Keyinchalik har xil eventlarda qatnashganda bizda startup bo'yicha bitta hozirgi kungacha birga ishlaydigan sherikim borlar Amerikada hali ham u bilan tanishib qolib, uni ideyasi, g'oyasi yoqqan. Yangi application yaratish. U odamlarni sog'lomlashtirish applicationini qanaqa qilib ish jarayonidagi katta korporatsiyadagi ishchilarni birgalikda bog'lash, qanaqa qilib ularni faolligini ko'tarish. IT texnologiya biz o'shanga mobile app ilova yasaganmiz. Keyin o'sha narsaning ustida ishlashni boshlaganmiz. O'zi mana Angliyaga til o'rganish uchun borganim va qolib ketdim, deyapsiz. Va til o'rgangandan keyin qanday kasbni egallamoqchi bo'lgansiz? IT'ni bilmasingizdan avval. O'sha paytda qanaqa trend, finans bo'yicha, yurist bo'yicha, xalqa trendli bo'lgani uchun menga statistikalar bilan, imini buxgalteriya emas, statistikalar bilan ishlash yoqqani uchun men finans tanlaganman. Finans tanlaganman va o'shunda bakalavr bitirganimdan keyin ham o'zimni soham bo'yicha korporatsiyada ishlaganman. Mana har bir davrning o'zini sohalari mavjud. O'tganingizdek, mana shunaqa soha vakili bo'lmoqchi bo'lganman, lekin IT'ga o'tib ketgansiz kimni? Kimdir qaysir davrda yuristlikka ko'proq qiziquvchilar ko'proq bo'lgan, qaysir davrda aynan shu bank sohasiga va hozirgi kunda IT sohasiga qiziqayotgan yoshlar soni nihoyatda yuqori. Qachondir kun kelib, IT sohasi ham eskiradimi? Mani fikrim bo'yicha eskirmaydi. Nima bo'ladiki, uniga yondashish yo'llari o'zgaradi. Yangilanadi. Yangilanadi chunki IT sohasida o'zi bilamizki, har kuni nima yangilik chiqib keladi. IT sohasida o'zi yaxshi natijalarga erishaman degan odamlar ham har kuni o'zini ustida ishlanish kerak. Men bilamanki, IT sohasi o'zgarilib boshqa o'rinlarga chiqadi. Qaysi soha, masalan, bir xilgi sohalarni kerakligi kamayishi mumkin. Aytaylik, masalan, hozirgi kunda oddiy kod yozish bo'yicha ham sizga juda ham ko'p murakkab narsalarni o'rganmasangiz ham bo'ladi. Kod daje o'sha bitta ilovani yaratish, kodlarini yozish ancha osonlashgan usullari bor. Keyinchalik bu narsa AI, sun'iy intellekt yordamida undan ham oson bo'lib qolishi mumkin. Bir xilgi IT sohadagi ishlarni sun'iy intellekt olish kerak. Lekin sun'iy intellektni yaratishga ham IT sohasida ishlaydigan professionalni ishchilar kerak bo'ladi. IT sohasida xorijda qanday ishlarni amalga oshirdingiz va hozirgi kunda O'zbekistonga kelib nimalar bilan bandsiz? Hozirgi kunda Amerikadagi startupim, o'zim kompaniyam hali ham bor. Biz hozirgi kunda 7 ilova yasaganmiz. Biz hozir Texas shtatida bitta katta korporatsiya bilan partnership qilamiz. Mana hozirgi kunda 3-yanvarda bizani 2 oylik challenge'imiz boshlanadi. Bu odamlarni bir-birlan bahslashish, lekin o'yin qayba gamification o'yin sifatida ularni sog'lom hayotga yo'naltiramiz. Bizani ilova orqali ular kundalik kunida har xil sog'lom aktivitetlar ishla qilish kerak. Yugurishga chiqadimi, bolalarni parkka olib chiqadimi, to'g'ri ovqat yedimi? Har bitta aytaylik qilgan ishini ular rasmga olib, o'sha narsaga
har xil pointlar yig'ishadi, balla olishadi va mashu balla sifatida ular yashayotgan joyda maktabiga, shaharga ketadi. Endi masalan aytaylik bizda Texasda 35 million, menimcha 30 million odam bo'lsa, bizda hozirgi niyatimiz bir 40 mingta odam qatnashish. 40 mingta odam qatnashadi. O'tgan yil masalan bu narsani qilganimizda COVID bo'lgan taqdirda ham 15 mingtadan ortiq odam qatnashgan. Bu 2 oy mobaynida odamlarni o'zida yangi odatlarini yaratadi. Masalan, siz 2 oy mobaynida kimlandir bag'ishlashasiz, men ko'proq ochko yig'ay debdi. Siz o'shanda to'g'ri ovqatlanishingiz mumkin, ko'proq suv ichishingiz mumkin, har kuni masalan oddiy prokatga chiqishingiz ham mumkin-da. Mana shu sizdagi odatlar niyatimizki, bizani o'sha 2 oydan keyin ham qolib ketish. Hatto aytaylik o'sha yerdagi o'rganib ketibdi. Aytaylik faqatgina o'sha 40 mingta qatnashgan odamdan atigi 10% odatini o'zgartirsa, o'sha 4 mingta odam sog'lomroq hayot ko'rishga e'tibor keladi. Endi O'zbekistondagi hozirgi qilayotgan ishlarimizga kelsak, biz mana shu yil aprelda kelganmiz. Hozir o'sha 7 oydan sal oshib qoldi. Birinchi bitta katta korporatsiyada ishladim. Bu yerdagi atrof muhitni o'rganishga, bu yerdagi programmistlarni o'rganishga. Keyin hozir sentyabr boshidan biz o'zimizni kompaniyamizni ochganmiz. Biz har xil ilovalar va publikatsiyalar bizneslarga yordam berishga yoki odamning tarzini, hayotini o'zgartirishga, yaxshilashga har xil ilovalarni yasayapmiz. Mana siz xorijda ham, O'zbekistonda ham ishlab kelyapsiz, mana shu soha vakili sifatida. Aytingchi, aynan qaysi davlatda IT sohasi rivojlangan va sizning nazaringizda O'zbekiston mana shu soha bo'yicha nechinchi o'rinda turibdi hozirda? Hozirgi kunda masalan o'rinni aytish bu juda ham qiyin bo'ladi hammaga. Masalan hozir aytaylik, bilamiz, Amerika texnologiya bo'yicha juda ham oldinda, Yevropadagi birikta davlatlar juda ham oldinda. Hozir masalan, Belarusiya, Ukrainalarda ham IT-lar sohalari ko'tarilib kelyapti. Outsourcingga juda ham katta-katta korporatsiyalar ochilgan. Bilamizki, o'sha boshdan Indiyada bu narsa rivojlanib kelgan. Indiyada ham juda ham ko'p programmistlar bor. Qo'shimcha, hozir oxirgi 10 yil ichida IT bo'yicha juda ham rivojlanib kelayotgan davlat bu Xitoy deb bilaman. Amerika 30-40 yilda erishgan narsasini 10 yilda erishyapti. Masalan, agar именно data science yoki sun'iy intellekt bo'yicha oladigan bo'lsak, hozir baribir Google'dagi programmistlar dunyoda eng birinchi o'rinlardan bittasi turadi, masalan, katta kompaniyalardan, Facebook'larda turadi. Xitoyda ham chiqib kelyapti juda ham. O'zbekistonga kelsak, hozir juda ham bizani birinchi bu yerga kelishimizga bitta juda ham katta turtki bo'lgan narsa ham biz o'sayotgan trendda o'silayotgan betga qilinayotgan ishlarni ko'rib keldikda juda ham katta undov berilgan nafaqat biznes tarafdan va bu davlat tarafdan ham bu narsaga katta e'tibor qaratilyapti. Bu juda ham yaxshi narsa. Hozirgi kunda mana shu kuch bilan, mana shu e'tibor bilan, mana shu entuziazm bilan ko'ramizki, nafaqat rahbariyat tomonidan, balki yoshlarning o'zi ham mana shu narsaga qiziqyapti. To'g'ri, pul motivatsiya ham bo'lishi mumkin bu narsaga, chunki rivojlanib kelayotgan soha bu narsadan juda ham katta loyihalar yaratsa bo'ladi. O'shanga bizani aytaylik, biz aylan 100 talidan pastda bo'lsak ham rivojlanish konfitsiyensiyasi juda ham baland. O'sib kelayotgan, qilinayotgan ishlar juda ham katta proporsiya bo'yicha ketyapti. Demak, siz xorijdagi tajribangiz bilan O'zbekistonga kelib qiynalmadingiz. Bu yerda nimagadir past yoki sizni darajangizdagi ishlar amalga oshirilmayotganligidan ko'nglingiz to'lmagan holatlar bo'lmadi, to'g'rimi? Qarang, yo'q, masalan, to'ldi. Masalan, nima mavzudan? Sharoit borligidan. Sharoit bor. Bu narsaga ochiq oydan qaralyapti va mana shu narsaga intilayotgan yoshlar bor. To'g'ri, aytaylik, programmistlar bo'yicha uribini kamroq bo'lishi mumkin. Kamroq ham deb qaraymiz bu narsaga. Lekin intilish juda ham yuqorida. Intilish bu narsa bizga ham masalan ishga olayotganda, har bir odam bilan gaplashayotganda masalan hammaga aytamiz, biz bilamiz. Hali aytaylik, senga biz programmist deb yoki shu narsani qilib berishing deb qaramaymiz. Biz senga sharoit, sizlarga sharoit yaratib beramiz o'sishga.
bu narsada harakat bo'lish kerak o'zingizda, bu narsada sizlarda o'zingizda motivatsiya bo'lish kerak, intilish bo'lish kerak. Ish shu narsa borligi uje bu katta yutuq. Chunki siz xuddi Xitoy nimaga tez yetvagan, tepa ko'tarilayotgan, shu intilish bo'lgani uchun, odamlar tez o'sish xohlagani uchun. Bizaga bu yerda masalan yaratish ham, aytilu har xil ilovalarni yaratish onsora bo'ladiki, nimaga? O'sha dunyoda bu narsalar yaratilgan, experience'lar bor, o'sha shunaqaga o'xshagan ilovalar. Biz nima qilamizki, o'shalarni o'rganib turib, qanaqa qilib biz mana shu ilovalarni yoki application emas, web platformalarni O'zbekiston sharoitiga yasash. Shu narsa bizga tezroq yurishga yordam beradi. O'zingiz ham mana shunday ishlarni amalga oshirdingizmi? Ya'ni chet el tajribasi asosida O'zbekistonda ham yaratib Hozir masalan hozir biz qilayotgan platformalarni o'sha chet eldagi o'sha yaratilgan platformalarga yaqin yaratishga harakat qilamiz. Ulardagi informatsiyalarni olib, biz bilamiz, masalan, aytilu hozir har xil bizneslarga yuritishga yordam berayotgan ilovalar, masalan, Rossiyadan kirib kelyapti bizga, o'sha CRM kirib kelyapti yoki Adnessa kirib ketyapti, kirib kelgan. Bu bizani sharoitda yaxshi qo'llanmoqda katta-katta bizneslar. Lekin aytilib kichik yo o'rta holdagi bizneslarga u ilovalar to'g'ri kelmayapti, chunki ular juda ham murakkab. Biz baribir shuni tushunib yetishimiz kerakki, hozirgi kunda biz transformatsiya qilayotganda har bitta kichik va o'rta biznesga ham yordam berishimiz kerak. Bu degani ularga juda ham murakkab bo'lgan ilovalar qurishimiz kerak emas. Birinchi o'rinda ularga ishini, protsessini osonlashtiradigan va qilayotgan ishini o'sha digital mana shu holatga keltirib, kompyuter orqali ishlashi. Faqatgina qog'ozbozlikdan chiqarib tashlashimiz kerak birinchi o'rinda. Sizningcha bugungi kunda yoshlarni qancha qismi ko'proq pul topish maqsadida aynan o'zini mana shu sohaga urmoqda va bu qanchalik to'g'ri? To'g'ri, agar masalan, hozirgi kunda IT haqida hech nima bilmaydiganlarni olsangiz, voy, pul deb kirishi mumkin. Balki men ham o'zim ham o'sha paytda kirayotgan paytimda ham o'sha bu ko'tarilayotgan soha, ko'tarilayotgan joy men ham kelajakda masalan ko'proq pul topaman deb kirganman. Hozir ham birinchi kirayotgan yoshlar ham shunaqa kirayotgan bo'lishi mumkin. Lekin ko'proq o'rgangandan keyin, bu narsani tushunib yetgandan keyin, faqatgina pulni orqasidan yugurmasligini tushunib ketayotgan yoshlar ham juda ham ko'p. Chunki aytilib, baribir siz sohangizni yaxshi ko'rib ishlasangiz, buni yaxshi specialist bo'lib yetishsangiz, pul o'zi keladi, sizga talab ham oshadi. Biz qanchadan qancha masalan, har xil akademiyalarga borganimizda yoshlar kelib, men tajriba uchun bir ikki oy ishlab bilan ishlasam bo'ladimi degan juda ham ko'p yoshlarni uchratdik-da. Bizga hozir pul shart emas, lekin qanaqadir o'rganmoqchimiz. Bizga nima o'rgatolishdi deyotgan yoshlarni ham ko'ramiz. Bu menimcha juda ham yaxshi yo'nalish deb o'ylayman, chunki agar siz sohangizni yaxshi ko'rib bitta narsani o'rganaman desangiz, siz natija ham ancha yaxshiroq bo'ladi. Siz specialist bo'yicha ham ancha ko'tarilasiz. Har bir sohani o'ziga yarasha yutuqlari, ustunliklari kabi qiyinchiliklari, nozik taraflari ham bor. Aynan IT sohasida qanday nozik taraflar mavjud? IT sohasida aytilu nozik taraflari o'sha birinchi kirib olishi, tushunib yetishi, o'zingizni maqsadingizni bilib olishingiz kerak. Chunki men ko'p odamlar bilan gaplashganman, uchrashganmiz. Ular bu sohaga har xil yo'llama kirib kelishi mumkin-da, lekin o'ziniki bo'lmay qolishi mumkin. Bu narsaga ozgina tirishqoqchilik va o'zini usti juda ham ko'p ishlash talab qilinadi. Chunki IT sohasida ham har kuni qanaqadir yangiliklar bo'ladi. Shu narsa o'zini ustida ishlash, o'zini usti usitchivoy bo'lishi juda ham kerak bo'ladi va O'zbekiston sharoitida hozir bitta nozik tarafi borki, odamlar tezroq rivojlanish uchun ingliz tilini ham o'rganishi kerak. Nimaga desangiz, chunki hozirgi kunda IT sohasida bitta ilova qilaman desangiz, yordamlar onlaynda juda ham ko'p. Siz duch kelgan qiyinchiliklarga tez javob topa olasiz. Lekin hozirgi kunda ko'p mana shu informatsiyalar ingliz tilida. O'ris tilida bu narsalar hali kam. Siz agar qanaqadir tezroq bu narsa o'rganishga chiqaman desangiz, sizga masalan ingliz tili juda ham kerak bo'ladi. Demak, siz avvaldan ingliz tilini o'rganganingiz uchun sizda bunday qiyinchiliklar bo'lmagan-a? Menda bo'lgan, bu narsa menda ham bo'lgan, lekin menda sal-pal onsora bo'lgan bo'lishi mumkin.
chunki o'sha dokumentatsiyani yoki tushunishga ham vaqt ketadi. Menda qiynalishim sal kamroq bo'lgan, masalan, desak bo'ladi. Bilganim uchun. Hayotda o'z o'rnini topa olmayotgan, nafaqat IT sohasida, balki boshqa sohalarda ham o'z o'rnini topa olmayotgan yoshlarga qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Birinchidan izlanishni to'xtatmaslikni. Chunki ko'pincha bo'ladi, masalan, har bir odam kun davomida yoki qanaqadir paytda bu narsa menga, bu narsa menga kerakmi degan har bir sohaga kirganda ko'p savollar bo'lishi mumkin. Izlanishni to'xtatish kerak emas. IT sohasiga kirgan ko'p odamlarni bilaman. Bu narsani qila olmasdan chiqib ketganlar bor va masalan bilamanki odamlarni bakalavr yoki magistraturani boshqa sohada o'qib turib IT-ga kirganlar bor. Bu masalan chet elda bu narsa oddiy qaraladi. Hech kim masalan diplom bo'yicha 10 yil oldin o'qigan soha emas, oxirgi desangda qiziqishingda, ichingda yondiradigan soha bo'yicha ishlashingni. Bu degani siz o'zingizda ko'p ishlashingiz kerak. Keyin har xil masalan motivatsionniy odamlarni ko'rib ular nima qanaqa qilib hayotda mana shu narsaga erishgan, nimaga erishgan, o'shalarni ko'p o'rganishingiz kerak. Keyin IT sohasiga kirib, masalan, qiynalayotgan yoshlarga nima aytgan bo'lardimki, IT sohasining ham ishi juda ham ko'p, har xil tomonlama. Masalan, agar bitta joyda o'tirib kodni yozish qiynalayotgan bo'lsa, dizaynerlik bor. Masalan, dizaynerlik qilmasa, o'sha produktni product manager degan produktni yuritadigan bo'lishi mumkin. Project managerlari bo'lishi mumkin. DevOpslar masalan, yetilib juda ham ko'p har xil sohalari bor. Agar mana shu sohada kirganda faqatgina masalan bizni men faqat backend yo faqat frontend o'rganib, mana shu bilan ketamiz degan emas, sal masalan haftasiga 1-2 soat ajratib, umumiy mana shu sohani ham o'rganib borish kerak. Qani men ertaga mana shu odam bilan ishlayman. Buni ish nimaligini? O'shanda sizda yoki qiziqish ortishi mumkin o'sha ishga. Kamida o'sha ishga nisbatan hurmat ortadi. Chunki siz ishlayotganda ertaga bitta komandada siz boshqa odam nima ish qilayotganligini bilib turibgina tushunib, u bilan ishlash jarayoni ancha osonlashadi. Shuning uchun izlanishni hech kim to'xtatish kerak emas. Har xil o'sha ko'proq odamlar bilan gaplashish kerak, har xil IT seminarlarga borish kerak, kichkina-kichkina uchrashib turadigan, bilaman, hozirgi kunda ham IT park bo'yicha ham, ular bo'yicha innovatsion har xil hackathonlar juda ham ko'p bo'yapti. O'shalarni ko'rish kerak. I bu narsa nafaqatgina odamda mana shu ishga muhabbatini ko'taradi va siz o'sha narsani qiziqasiz ham. Juda ham men masalan ko'p kitoblar eshitganda faqatgina etilib bitta programmani bo'yicha emas, men etilib Amerika deb hozirgi kunda katta-katta bizneslarni qanaqa boshlanganini o'rganaman. O'sha jarayonlarni o'rgangan holda biz yengilik o'zimizga o'rganishimiz mumkin. O'zingiz hayotda kimdan yoki nimadan motivatsiya olasiz? Men birinchi bo'lib o'sha etilib hammaga o'xshab katta-katta tech liderlarga, CEO'larga, katta kompaniyalarni boshqalarga, yurituvchilarga qiziqqanman. Hamma sifatli o'shalarga bilan ham ko'rganman. Masalan, mana oxirgi bitta kitoblardan bittasi tugatganim u Elon Musk bo'yicha. Masalan, Elon Musk ham menga qayiq uni o'ziga yarasha yaxshi va yomon taraflari ham bor. Har xil odamlarni qarash bo'yicha, bu menga u juda ham odam sifatida yoki biznes yaratish bo'yicha hech qachon to'xtamasligi bo'yicha juda ham yoqadi. Va keyin men har doim aralashtirib, o'zgartirib turish harakat qilaman. Masalan, men nafaqatgina IT sohasida qanaqadir muvaffaqiyatga erishgan odamlarga emas, balki o'zini hayotiy qiyinchiligini yengib o'tgan, o'zini masalan sport bo'yicha yoki qanaqadir kreativ yaratgan odamlar bo'yicha ham qiziqaman. Masalan, keyingis menga bu sohaga kirib kelayotganda men o'zi ijobiy tarafga katta o'zgarish masalan David Goggins degan Can't Hurt Me kitob bor. U meni hech kim menga zarar yetkaza olmaydi degan yoki meni hech kim xafa qila olmaydi degan narsa o'zini hayoti haqida uchragan qiyinchiliklarni ko'rsatib o'tganda o'sha ham juda ham menga katta motivatsiya bo'lgan. Va ulardan tashqari biza ko'p Amerikadagi startaplarimiz bilan akseleratorda qatnashganman. Menga ertaga har bitta startapni kichkina masalan boshlayotgan biznesni ownerlar mana shu yaratayotgan odamlardan juda ham ko'p motivatsiya olaman. Chunki biz har xil davlatdan, dunyodan kelgan odamlar bilan gaplashganmiz. Bir xilgi startap, bitta startapda men 75 yoshli ayolni ko'rganman.
Rasman 75 ayol anaqa yoshli ayol yangi startup boshlashgan. Ular ham biz bilan akseleratorda o'sha 500 tadan 75 ta turgan komandaga o'tishgan. Bugungi kunda IT sohasini o'rgatish bo'yicha kurslar ko'p O'zbekistonda ham va uni kurslarga borib o'qish majburiymi yoki mustaqil o'rgangan insonlar ham shu sohani mukammal o'rganib keta oladimi yoki faqatgina bir ustoz ko'rib borib yoki ko'proq pul sarflab o'rgangan yaxshimi? Buni siz qaysi uvindaligingiz, qaysi sharoitingizga qarab aytinglar. Masalan, endi boshlayotgan. Endi boshlayotganligi o'zi o'rganish faqatgina qanaqadir ozgina natija olib kelishi mumkin-da. Ustozdan bu yerda borib yoki o'sha sinfdagi yoki atrofdagi bolalar bilan ular ko'proq tajriba o'rganishadi, u almashishadi. Ustozlar baribir aytinglar bitta narsada qotib qolgan yoki tushunmayotgan narsalarni ular 2 minutda javobini berib qo'yishi mumkin, chunki toki bitta bola tam 1 kun, 2 kun o'shani ustida ishlanishi. Borib o'rganish sizni o'rganishingizni tezligini oshiradi. Demak, amaliyot bo'lishi muhim. Amaliyot bo'lishi juda ham muhim. Chunki o'zingiz qilgan narsalarni qiyinchiliksiz, masalan, o'qiyotgan narsangizni qilib qo'yishingiz bu boshqa narsa, toki o'sha bitta maktab sinfga borib bilaman, ko'p IT akademiyalar bor, ular sharoitlar yaratib qo'yishgan. Bolalar borib, qanaqadir o'zini proyektlarida komandalar bo'lib ishlashi, o'qituvchilar bilan birga ishlashadi. Men o'ylaymanki, bu juda ham muhim, sizga o'sishingizga yordam beradi. Sizningcha, bugungi kunda yoshlar nega aynan IT sohasini tanlash kerak? Bunga bir nechta sabablarni ko'rsatib bering. Masalan, hozir birinchisida bu bilamizki, juda ham rivojlanib kelayotgan soha. Ikkinchidan, hozir shunga sharoit yaratilyapti. Sharoit nafaqatgina hali aytib o'tgandek davlat tomonidan, balki bizneslar tomonidan ham mana shu ishga sharoit yaratilib beryapti. Yana ko'ramizki, hozir chet ellik kompaniyalar ham kelib, O'zbekistonda o'zlarini filiallarini ochishyapti. Masalan, IPAMni bilamiz, shu yerda ofisini ochdi. Odamlarga sharoitlar juda ham ko'p ish topish bo'yicha. Mana hozirgi kunda o'z o'qiydigan, o'rganadigan bo'lsak, IT terminlar juda ham ko'p va siz o'zingiz mutaxassis sifatida ularni yodlab olishga qiyinchilik bo'lmaganmi yoki hammasini yoddan bilasizmi? Hammasini yoddan bilmayman. Masalan, aytinglar, unaqa odam bo'lmasa kerak, hamma terminlarni yoddan biladigan, lekin siz o'zingizga masalan, IT sohasiga kirib kelgan yo'nalishingiz bo'yicha birinchi bo'lib terminlarni o'rganib olishingiz kerak. Bu narsa oddiy dars jarayonlarida ham bo'ladi, o'sha kod yozayotganingizda ham bo'ladi, o'sha muloqotda ham sekin-sekin kirib boradi. To'g'ri, boshida ularni hech qachon o'tirib olib faqat yodlash kerak emas, bu narsalarni o'rganish kerak. Bu ish jarayonida o'rganish kerak. Bu terminlar sizga nima bildirishini siz o'rgansangiz, o'shanda sizda ichi tezroq qoladi. IT yo'nalishini tanlab, shu sohaga kirib kelib, ammo u yerda o'zini topa olmagan yoki krizisga uchragan yoshlarga nima maslahat berasiz? Tashlab ketishmi yoki davom ettirish kerakmi, o'zida ishlash kerakmi? Menimcha, ustida ishlash kerak va boshqa mana shu jarayondan o'tgan odamlar bilan gaplashish kerak. Ular o'zini izohlab berish kerak, nimaga qiynalayotganligini. Qiynalayotganligi har xil tomonlama bo'lishi mumkin. Qiynalayotganligi bu qiynalayotganligi bu o'sha qaysidir mavzuni tushunmasi, qaysidir kodni tushunmasi bo'lishi mumkin. Bu narsada aytinglar, o'zini sohadagi ekspertlar bilan yordam berishi mumkin yoki aytinglar, IT sohaga kirib kelib motivatsiyasi tushib ketayotganda bo'lishi mumkin. Unda o'sha ustini o'qiyotgan jonli ustozlar bilan yoki agar aytinglar, qaysidir ishxonada ishlayotgan bo'lsa, o'zini rahbarlari bilan gaplashish kerak yoki o'sha IT environmentga borib, o'zini o'sha yerda o'qib ko'rish kerak. Chunki siz qanchalik odamlar bilan gaplashsangiz, siz ulardan boshqacha qarash olishingiz mumkin. Siz chunki o'rganasiz. O'zim aktivni bo'lish yaxshi ko'rganim uchun men sportga borishni yaxshi ko'raman. Unaqa mana kuchli bo'lib ketish emas, ko'proq miyamni tozalab turish uchun, negativ energiyamni chiqarib olish uchun. Bu narsa menga juda ham yordam beradi. Chunki siz yana bitta maslahat bergan bo'lardimki, IT sohasidagi ishlayotgan odamlarda IT'dan tashqari bitta o'zini yaxshi ko'radigan ishi bo'lishi kerak, qanaqa yoki hobbisi bo'lishi kerak, o'sha narsa bilan shug'ullanib turish kerak. Siz nima bilan shug'ullanasiz? Men o'zi sportni yaxshi ko'raman. Juda ham masalan, o'sha shug'ullanib turishi, borib aktivni bo'lishi, masalan,
oxirida Samarqandga borib marafonni yugurib keldim men. Mana shuna zavq olaman. Unaqa har kun aktivni bo'lib, qanaqadir energiyani chiqarib olish, masalan, futbolni yaxshi ko'raman. O'sha o'zimni i oilamdan juda ham ko'p vaqt o'tkazaman. Chunki qanaqadir qismda siz IT-dan yoki yozayotgan kodingizdan o'zingizni stop qilib ajrata bilishingiz kerak. Chunki kirib ketsangiz ham har bir narsani ko'pi juda ham yomon. Har bir karyerada, har bir sohada shunaqa bo'lish kerak. Qo'shimcha sizga boshqa sizga ichingizga baxsh olib kiradigan o'zingiz hobbingiz albatta bo'lishi kerak. Rahmat kattakon Farhod aka, bugungi qiziqarli suhbat uchun va tashrifingiz uchun tashakkur. Qadrli kuzatuvchilarimiz, aziz yoshlar, o'ylaymizki, bugungi ko'rsatuvimiz orqali sizlar ham o'zingizga kerakli bo'lgan xulosalarni olib, motivatsiyalarni olgan bo'lsangiz ajab emas. Agar sizga ham bugungi ko'rsatuvimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing va o'z fikr va mulohazalaringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang. O'zingizni ehtiyot qiling.